Девчонки, salom! Bugun mana shunaqa chiroyli молочный ko'ylagimizni kiyamiz. Shunaqa shirin. Makiyajim tayyor, sochim lekin tayyor emas hali. Yuvdim-da, lekin укладка qilmagandim. Короче, soat, pot, uzuq-buzuq hammasini taqib bo'ldim. Sochimni endi qilamiz. Mana shu бантик imni topib oldim. И shuni taqdim. Rosa chiroyli turdi lekin. Sochim anaqa укладка qilinmagan bo'lsa ham, zirigim esimdan chiqib qolibdi. Xullas, bugun shunaqa atir hidi keladi. Mandan zirigimni topdim. И aytgancha, uzugim qalay, chiroylimi? Yaqinda bundoq olaman deb, man barmog'imga sekin mana shunday taqaman deb, "I said yes" deb qo'yaman. Mandan hech kim kutmagan video bo'ladi lekin bu. Xo'p, hozircha mana shu barmog'imda tura qolsin. Xo'p, bugun mana shunaqa босоножка mni oq и Dior сумочка mni taqamiz. И всё, man tayyorman уже. Vau, deylar mani ko'rib, xo'pmi? Кстати, девчонки, kiyimimdan do'konda bor. Buni har xil ranglaridan bor. И всё. Man ketdim. Всем пока.